Assalomu alaykum. Kunning dolzarb yangiliklarini yetkazishda davom etgan holda Elparvar News dasturimizning yangi sonini namoyish etamiz. Bugun O'zbekistonda zilzila sodir bo'ldi. Bizdan uzoqlashmang, batafsil ma'lumotlar beramiz. Andijon viloyati ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan 900 million so'mlik noqonuniy saqlab kelinayotgan kuchli ta'sir etuvchi dori vositalari aniqlandi. 2022 yil 1-fevral kuni tezkor tadbir o'tkazilganda holat aniqlangan. Umumiy qiymati 900 million so'mlik bo'lgan 6595 dona Tropikamid 4871 dona Lirika va 3539 dona Regapen kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarini sotish maqsadida xususiy maktabgacha ta'lim muassasasida yashirib qo'yishgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Jamoat transportini 2025 yilgacha rivojlantirishning maqsadli ko'rsatkichlari doirasida yo'lovchi tashishlar hajmida jamoat transportining ulushi 21% dan 43% ga oshiriladi. Jamoat transportida kunlik yo'lovchi tashish hajmi 2.7 million yo'lovchiga yetkaziladi. Jamoat transportining harakatlanishidagi oraliq vaqti 2 barobarga kamaytiriladi. 1063 ta avtobus, 673 ta elektrobuslar xarid qilinadi. 2023 yil 1 yanvardan boshlab bosib o'tilgan yo'l, yo'lovchi oqimi va sifat mezonlari bo'yicha moliyalashtirilgan yangi tizim joriy etiladi. Jamoat transporti harakat tarkibi zamonaviy, ekologik toza avtobuslar, jumladan elektroavtobuslar bilan yangilanadi. Bugun 5-fevral kuni Toshkent vaqti bilan soat 9:16 da Afg'onistonda zilzila sodir bo'ldi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi respublika markazi xabar berdi. Zilzila koordinatalari 36.32 gradus shimoliy kenglik, 71.9 gradus sharqiy uzunlik, magnitura M6.8, chuqurlik 225 km. Zilzila epitsentri Toshkentdan 573 km janubi-sharqda. O'zbekiston Respublikasi hududida sezilish kuchi Surxondaryo viloyatida 4 ball, Toshkent shahrida 3 ballik, Navoiy, Buxoro, Xorazm viloyatida 3 ballik, Qoraqalpog'iston Respublikasida 2 ballik zilzila sodir bo'ldi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.